Bir qo'shiq eshitalar, opasi. O'ynab turib muhabbatning o'tida, ikkimizni yonganimiz boshqacha. Xarajatlar zo'r Xarajat zo'r. Hozir vaqtida bu yoqqa borib mazza palov pishirib beraman. Oh, yomon ketadigan bolalar bilan deymiz, xudo xohlasa. Ha? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Короче, бесплатный yo'l ekanligidan xabaring bormi, братишка? Xabarim yo'q edi. A senda xabaring bo'ldi. Давай, puldan chiqar. Pul yo'q edi lekin. Pul yo'q? Oxirgi pulimizni xarajat etib ketdimiz. Ha, xarajat. Xarajat etibdi. Qara qani. Hop. Non? Nima uchun qaraydi u? Ho. Bu safar vajlaringni oldim. Lekin keyingi safar pulsiz o'tma, tushundingmi? Bo'pti. Sog' bo'l. Akasi, indashatamiz, siz palov pishirib berjak edim. Boshqa narsalar ko'p bodon uyda. Lekin yog' yo'q edi. Opasi? Yog'mi? Ha? Yog' olib qo'yadingizmi? Birini gizlab qo'yadi. Asa endi men sizga bugun palov pishirib beraman. Ketdik. Rohat berar xayolni jafosi, o'ynab kulib muhabbatning o'tida, ikkimizni yonganimiz boshqacha, ishq o'ynashib lablarimiz bolidan, xumor xumor qolganimiz boshqacha.